Hadi obunachilar. Hammaga salom, do'stlar. Bugun men Rumi bilan o'zim va lekin Roblox oldi biz. Ha. Girin. To'xtanglar. To'xtanglar. Besh kalla beraman. Turinglar. Du du du. Yash ketam. Ketdik. Men o'tib ketyapman. Yaxshi. Mubina. Oh, hozir yaxshi ketyapti. 5. Ayamning telefoni. Rumi qani ekan? Ana ekan Rumi. Yuringlar. Ikkalamiz. Qancha? Men bu o'yinda 71 marta yutganman. Mirzachi. Mirza 0 marta. Mirza qara, men 71 marta yutganman. Men 12 martalab yutganman. Men o'ynayman. Hamma. Hazil. Qani ekan? Ana Roblox World Wisp kelyapti. Rumi qayta ana. Meni ishim chiqib qoldi. Ikkalanglar o'tiringlar, xo'pmi? Xo'p. Boshim kelmayapti. Rumi qayerda ekan? Voy. 77. U ana ekan, endi o'tyapti ekan. Ketdik, orqaga yonimga boramiz. Bugun tug'ilgan kunim. Obuna bilan like bosing. Mana kelyapti. Vo, to'g'ri topdi va esa ketdik. O'tib ketdimi? Menda bunaqa bor. Hozir inson ketaman, kallam yo'q, tushib ketdim. Do'stlar, qarangizlar, e'tibor beringizlar. Yo, yoniga yetib olish uchun просто yonida yetib olaylik. Yo, tushib ketdik. Mayli, o'zimiz mana shu joydan haqqani o'ynaymiz. Yu. Yu. Men chiqib oldim, Sardor. Bu 3 kishining ishlatimi? Nimaga chiqib oldim-da. Bo'ldi, ketdik. Sardor. Uni 300, 300. 300. Sardor! Nima? Tushib ketdim. To'xtinglar-da. Eng pastga tush. Da. Eng pastga tush, men unga. Seni ustimga chiqib oladi. Chiqib olchi. Mana chiqib oladi, sakrab ur. Insa chiqib ko'raman. Yaxshi ketyaptimi? Iya, shunday qilsak-chi? Qimirlab turmayman keyin. Mana. Bo'ldi. Iya! Iya, men ham o'zim anaqa qilib yuboryapman, qiyish qilib yuboryapman. Endi to'g'ri qilsam kerak u. Unda qilib bo'lmas ekan. Pastga tushdim. Ha. Ma! Sardor, sensanmi? Ha. Atim qanaqa boshini qilib qo'ydim, mana bilan qilib qo'ydim. Qilib qo'ydim, to'g'risini. Qaysi tumandan? Mana. Man yo'q, mana shu yuqoridan olding. Ama kuchayib ketganman-da. Qoch, meni urolmaysan sen. Voy, yaramas, uni o'pib qo'ydi. Hay, yana 1 minut bor. Do'stlar, kutamiz yoki kutmaymizmi? Lekin mayga qiziqyapman-da. Meni. Rumi olsin. Ozgincha qoldi. Ishim. Uni o'zicha ketib qo'yaptimi? O'zidan ketib qo'yaptimi bu? 35. Mirzo 35. O'tolmayapti. Burada u orqaga qaytyapti. Sendan qo'rqma. 46. Ozgincha qoldi. Sen ol, yo'q, men mayli. Uf. Sen yo'qol tur. 35 dan 74. Anaviga kiyimlarni orasiga qo'shib qo'yish kerak. Hozir 25, 24, 23, 3. 22, 21, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, Yo'q. 11, 10, 9. Burada yo'q. Voy, voy, tur. Tur. 3. Yo'q, yo'q. O, okey. Tushib ketdi. Ikkinchidan ham tushib ketdinglar. Senga yog'och olib turganim yo'q. Mirzo 35. Bu ochdi. Sen tez tez bor. Esingga ishonaman. Tushib ketmasam bo'ldi. Yaxshi. Oba! Oo, nima berdi? Ochchi. Ishga chiqib qolsa ya. Bulut tushib qolsa. Yo'q, sachraydi tushdi. Tepa sachrab ketasan. 3, 2, 3 kichi zo'r edi-da. Ha! Hatto bu ham zo'r. Tushdi. Ye. Yo'q. Men Sardor nima qilish chiqaman? O'ylab. Men Cristiano Ronaldo Suv qilaman. Shunday qilib chiqib ketsam bo'ladi. Tepaga. Keyinsi uchiga ham chotib olaman. Hattoki nima edi, anavi so'nlardan sakrab turib o'tib ketdi. Qansi? Eng pastdansi. Ya Mirzo kedi eng yaxshisi. Nima? Hozir undan uzoqga ketsin. Mana maytda chiqib. Mana maytda chiqib, mana qara. Ikki narsa chiqyapti. Yo, Sardor. Men ham mayli, men ham o'taman. Sakraydiganimizni ishlatak. Men sakrayganim yo'q. O'zim men mana buni ishlataveraman. Endi vaqt uchib ketishimda yurishim kimdaqa qilib qolishi mumkin. Oho, 27 marta aylantirsak bo'lar ekan, do'stlar. Mengacha qara Sardor. Qani? Senki 0 marta. 0 marta? Ha, qo'ydi. Chunki sen endi o'ynayapsan-ku. Aylantirma. Chiq. Nimaga aylantir? Soat nechi bo'ldi, ребята? Xullas, hammaga xayr do'stlar. Keyingi videoda ko'rishguncha hammaga xayr. Xayr. Xayr.